Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'latov YouTube kanali kuzatuvchilari, aziz obunachilarimiz, qishloq xo'jaligiga, agrar sohaga qiziqadigan aziz insonlar. Bugun 2024-yilning 18-sentyabr sanasida, Alloh xolasa, demak, beda ekishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Beda ekishdan oldin yerimizni tekislab olishga Xudo xolasa harakat qildik. Internetda ko'rib qolgandim, yerlarni ana shunaqangi kichkina-kichkina yerlarni 2 sotik, 3 sotik, 10 sotikgacha bo'lgan yerlarni texnikasiz hech qanday traktor ishlatmasdan, xo'p, o'zimiz nima deydi, tekislab olishimizni bir usulini ko'rgandim. Bu usul menga juda ham ma'qul bo'ldi. Va oxirgi 1 yil 2 yilni ichida shu usuldan foydalanibman. Sizlarga ham foydasi tegib qolar degan maqsadda Xudo xohlasa shu videoni elindim. Dastavval mana shu 1 sotiklik yer maydonchamizni har 1,5 metrdan o'rtacha ana shunaqangi xuddiki pomidorga pushta olganimizdek arg'i ochib chiqdik. Arg'imiz ana shunaqangi holatda yerdan, demak, 43 ta bo'ldi. 3 ta ariq olib, suv shunaqasiga ariqlarni ichida aylanish holatigacha, demak, to'ldirib oldik. Mana bu yerdagi yerimizni ko'raylik. Mana 3 ta yercha. Mana 3 ta ariqcha. 3 ta ariqcha va demak, ariqlarimizda suv bevosita aylanadi. Yo'qdan hammasidan aylanadi. Va ariqlarimizni eng mana shu zaxlagan joyidan olib ketmon bilan tekislab ana shu holatga keltirdik. Mana ariqlarimiz zaxla olgandan so'ng suvlarni yopgach, mana ketmon bilan, hop, 70 santimetr bu yoqqa, 70 santimetr bu yoq tomonga, demak, o'rtaga tuproqni to'dalaganimizda, demak, qayerda tuproq ko'p bo'lsa, demak, o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, o'sha yerda yerimiz baland. Ana shunday holatga kelgandan so'ng ariqlarimizni ushbu usulda yana ortib qolgan tuproqlar bilan sekin ko'mib chiqyapmiz. Ana ko'mib chiqamiz va Alloh xolasa haligi ustalarimizni tilida nima deydi, voda urivin deydimi? Shu suvlik urvindan foydalansa biz ana shuni oddiygina qishloq sharoitida ariqcha usulida juda ham oson usul ekan. Yerimiz ham juda ham tekis holatga kelar ekan. Mana arig'imizni ortib qolgan tuproq bilan mana to'ldirib kelyapmiz. Mana shu yerda ariqcha borida izi bilinib turibdi, mana. Va buni ham ortib qolgan tuprog'ini, demak, ariqchaga joylashtiramiz. Undan keyin ortib qolgan tuprog'ini yoki yerni bo'lish vazifasida chel o'rnida yoki demak, chiqarib tashlash imkoniyatiga egamiz. Ana shunday yerimiz Alloh xolasa zo'r bo'ladi. Ishoninglar, men bu usuldan foydalandim, natijasini ko'rdim. Haqiqatda biz texnikaga xarajat qilib traktorga chizil yordamida tuproqni u yoqqa tortib, bu yoqqa tortib, unda yerimizni ham holati o'zgarib ketar ekan. I sira bir tekis bo'lgan joyini ham ko'rmadim shu vaqtgacha traktorga. Ham eng asosiy jihati yaxshigina xarajat ham talab etiladi. Xarajatdan ham qutular ekansiz. Xo'p, bir sotik yerni shu holatga keltirishim uchun to'g'risiga 4 soat vaqtim ketdi, xolos. Mana shu ozgina vaqtdan yutqizishingiz mumkin, lekin ishonaveringlar, texnika texnologiyaga qaraganda qo'lda yerni tekislab olish ana shunaqa kichkinagina tamarqa yer egalari uchun juda foydali bo'ladi. Alloh xolasa videomiz kimgadir manfaatli bo'lsa, Allohning oldida ajrga ega bo'lsak, bizga shuni o'zi kifoya. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.